Assalomu alaykum, Chorva Baraka kanal obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun sizlarga sotiladigan ikkita sigirimizni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bu yerda qisir 3-4 oydan beri yemlanayotgan varianti i bu yerda ena bola variantidan, bolasi shvedcha udarcha degan variantlardan bolasini ko'rganda shved. Hali shved paroda, shved sigir qilaman degan akalarimiz uchun o'ta kuchli narsa. Hafta kuniga bugun Chorshanba 2029-yil 19-iyun akalar Andijon viloyati Marhamat tumani Chapayevda. Akalar dehqon akalardan so'raganlar uchun haqiqiy dehqonlardan egasi Rossiyada ekan. Egasi nomerini qo'yib qo'yamiz. Telegram, WhatsApp nomerlari bor. O'zingizlar Telegram, WhatsAppdan qilib Rossiyada akalar bo'lsa, prямой telefon qilib, xullas o'zingizlar kelishib olasizlar. Biz sizlarga hali dehqon akalardan chiqaringlar degan akalarim uchun dehqon akalardan mana ko'rsatib o'tamiz. Manzilda yana bir marta aytamiz, Andijon viloyati Marhamat tumani Kalelin degan joyda ekan. Mana unimiz 8 kurakda edi, bir 3-4 oydan beri yemlanyapti ekan. Bo'ylari 1.20 ga bormaydi, 1.17 plus minuslar bo'lsa kerak. Bunisi ham shu 1.18, ikkalasi pastli bir xil, 1.20 dan pastroq chiqadi. I bolasi ikkinchi bola deb aytdi. Bolasi shvedchali, shved so'ragan akalarimiz uchun molimiz 3 litr suti bor ekan akalar. Yelinlarni holatlar bitta, ikkita, uchta, to'rtta. To'ralar yelini ham soppa sog', yuvoshliklari yuvosh, yuvoshliklari o'ta yuvosh, holatlari yaxshi. Molimizni orqa holatlarini bitta ko'rsatsak ekan. Yog' o'ta yog'li ekan. 3-4 litr, 3 litr suti bor edi. 3 litrdan salkam bir chini qaymoq beradi deb aytyapti akalar. Bolasini ham bitta ko'rsataylikda, bolasi pastda, ya'ni bo'sh yurgan ekan, orqa tarafda hozir bolasini bu yoqqa olib o'tib qo'yib yubordim. Bolasi baylanmaydi ekan. Bolasini tepalarini qaranglar, pitbul bo'ladi, pitbulga o'xshab bo'lim bo'lim bo'lib ketganlarda. Xullas akalar, molimizga keladigan bo'lsak, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni esdan chiqarmaysizlar. Sizlar uchun biz xizmatdamiz, mehnatimizni qadrlagan holda bittadan laykni bosib, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yinglar akalar. Yana ham zo'r dehqonlaridan, sizlar bobidan, ro'zg'or bobidan chiqaramiz. Mana molimizni ham orqalarini bitta ko'rsataylik. Molimiz ves bosadi, menimcha et olib bo'libdi-da bu. Endi so'yib yuboraman deganlar uchun deta 120 kilo, 130 kilo go'sht qiladi. Avvalo xudo. I bu ena bolaga. Ena boladan boshlaymiz akalar. Narxini 11 million 800 ming so'm dastlabkasi kelishgan holda bir 3 litrcha suti bor ekan, 2,5 3 litr dedi. Bitta xola bor ekan, xola aytdi 2,5 3 litr sog' olyapmiz, qaymog'i bor, bir chinicha kichkina chinda bir chinicha qaymog'i bor, qaymoq chiqadi bolam dedi. I bolasi ko'proq bo'sh yuradi. Endi shu 2-3 litrga olaverasizlar, qolgani o'zinglarda oxirlarda. Bolasi xunajincha 40 chiqmagan hali, endi 40 chiqadi. 11 million 800 ming so'm kami bor, dastlabkasi kelishgan holda. O'z mahalla ko'ylardan telefon qilib gaplashib berishadi, dastlabkalarini kelishgan holda. Mana u sigirimiz, yemlanayotgan sigirimizni 10 million so'm kami bor deb aytdi. Telefon nomer, ekrandagi nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar, Telegram, WhatsApp nomerlari bor. 10 million so'm, 11 million 800 ming so'm bolasi shvedcha 3 litr suti borga. Bo'ylari 1.20 ga bormaydi akalar. 1.17, 1.18 chiqsa kerak. Endi metrimiz yo'q ekan. Metrlanmadi. Shu 1.20 ni pastini, 1.15 dan 1.20 ni orasini hisob kitobini qilaverasizlar. Lekin mollarimiz yaxshi dehqonlardan so'raganlari uchun ana sizlarga. Lekin bu yerda serobgarchilik ekan akalar. Xohlaganlarga mana bunaqa variantlari ham bor ekan. Yog'ini kelishaverasizlar.